Mana agar atimni olgan suv ochib ber desam, suv ochib bermaydi. Mana hozir meni urayapti. Mana urayapti meni. Bu video ijtimoiy tarmoqlarda ham ko'plab muhokamalarga sabab bo'ldi. Ikki qo'shni o'rtasidagi mojaro suv talash shortdan paydo bo'lgan va mana shunday tortishuvlar ularning o'rtasida deyarli har kun bo'ladi. Ayol bilan bog'langanimizda esa ularni qiynayotgan muammo faqat bu emasligini aytishdi. Ona bola murojaatchilar mahalla raisidan norozimiz, bizga bosim o'tkazishyapti, kun berishmaydi deyshyapti. Har doimgidek ikkinchi tomonni tinglaganimizda esa ular umuman boshqacha fikr bildirib, aksincha murojaatchilarni aybdor qilib ko'rsatishdi. Asıl haqiqat qanday degan savol tug'ilishi aniq va unga yechim topish uchun harakat qilamiz bugun. Assalomu alaykum. Studiyamizga murojaatchi Rahmon va Shahnoz opani taklif qilamiz. Har kuni deyarli hozir biz monitorda ko'rgan janjalni, demak, boshingizdan o'tkazayotganingizni aytgansiz. Xuddi shundaqa. Asosiy sabab nima? Nimadan boshlangan hammasi? Asosiy sabab shu bitta suv orqasidan-da. 2007-yil 5 sotik yerimizni sotganmiz. Qo'shniga. O'sha hozir yashab kelayotgan insonga sotganimizni aytganki, nima ishingiz bo'lsa qilib beramiz deb katta-katta va'dalar berdi. Tom orqalaringizni reshetka qilib beraman deb va'da berdi. Uy solish vaqti kelganda bizga suv keladigan ariqni yopib tashadi. Ochib beringlar deb shunaqa desak, aytdiki biz dedi, bu yerdan uy solamiz, sizlarga boshqa joydan ochib beramiz ariq dedi. U 2012-yil bo'layotgan bo'lsa, o'shandan beri suv ochib bermaydi. İçib kelib o'rtoqlar bilan bizni uyda oltita janjal qilib, endi xuddi bizni so'katgandek so'katdi, so'kib. O'zi qo'shningiz aybdor bo'la turib, siz bilan mana shunday urushyaptimi yoki siz mana shu tortishuvgacha majbur qilyapsizmi? Mana shu video hozir kuzatganimizga sabab nima bo'lgan? Voyaga yetmagan o'quvchilar itimizga, endi biz onam ikkalamiz yashaymiz. Xo'lida kichik boqamiz. O'sha kichikka voyaga yetmaganlarga gap o'rgatadi, tomiga tosh ot, itiga tosh ot deb. O'sha kuni itga tosh otilgan. Keyin chiqdik, u bolalarni ota-onasi bilan gaplashdik, bittasini onasi kelib gaplashib tursak, bu qo'shnim ichib kelyapti ekanda uyatsiz so'zlar bilan haqorat qilib, o'zini ham urib, kichigini ham urib, shunaqa deb ketdi. Keyin men aytdimki, aka dedim, siz ham bunaqa gapirmang. Bizga oldin suv ochib beringsiz deb shunaqa dedim. Yaxshi, yomon gapirganim yo'q edi. Shunaqa desam meni tosh bilan urdi, qo'limizga bostirib kirib, kosalar bilan urib ketdi, onam qo'lidan ushlab qoldi. Ana mana shu siz aytayotgan jarayonni muxbirimiz ko'rsatib bergan va ekspertlarimiz tomoshabinlar e'tiborini monitorga qaratmoqchiman, marhamat. Mana mana etdi, meni urdi, qo'radan sakrab kelib, maytda tosh otib, mana toshlari, shu toshlar bilan urib. Mana agar atimni olgan suv ochib ber desam, suv ochib bermaydi. Mana hozir meni urayapti. Mana urayapti meni. Eshigimizni tepib, sindirib kirdi-da. Keyin tosh otib, lapatka bilan meni urmoqchi bo'ldi. Onam qo'ldan ushlab qoldi. Keyin shisha sinib bor edi. Shishalarni toshlar bilan otib, kasani otib, boshimga ikmatdi. Yenga bosib kelib uryapti. Ur! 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 Sen bolali. Ur! Nimaga uni qilyapsan? Ur! Ur, ursan opa. Urdi. Öldü. Faruha. Ya oğul dedin, başka dedin, koy dedim mi senge? Koy. Mana. Mana uryapti. Koy ya. Mana uryapti. Ben oğul görmesen koy. Sizlarni hududingizda shunaqa o'zingizlar hal qilib telefonlarga olasizlarmi? Bir ichki ishlar xodimlari, mahalla. Ichki ishlar mahalla umuman biz tomonga qaramaydi. Ovoz kimniki hozir mana bu o'zlari, o'zlari degan ovoz kimniki, siznikimi? Qarang, u yerda hozir juda ham vajohat bilan gapiryapsiz-da, bu yerda hozir juda ham sipo o'tiribsiz. Ajoyib bir go'zal qiz bo'libdi. Bu bir, ikkinchidan nima uchun bunchalik agressivsiz? Oilada ota-onangiz bora? Faqat onam bor. Aha. Sizga mehr berib, tarbiya qilgan, to'g'rimi? Mehr bergan. Qo'shnilarim deyomonligidan to'yib ketdim.
Onadan mehr olgan farzand bunchalik agressiv, bunchalik urushqoq bo'lish kerak emasdan nimadir qanaqadir bir masala bormi? Qiynalyapsizmi bir nimadan? Yoshligimdan beri qiynalib o'sib kelganman-da, 12 yoshimda. Moddiy tarafdan qiynalgansiz, to'g'rimi? 12 yoshimda sholi o'rganman. Kechalar to'yga borib narsa sotganman. Kaniga qo'shnilarimiz onamni kirib, o'sha ko'z oldimda haqorat qilib tayoqlar singuncha urib, bizga zulm ostida yashab kelganmizdi. Menda bitta savol bor edi. Sizlar etta yon atrofda boshqa qo'shnilar bilan ham yashaysizlar, to'g'rimi? Boshqa qo'shnilar. Ularni bunga munosabati qanaqa? Siz endi aytyapsiz, juda uzoq yillardan beri to'xtovsiz kelyapti bu holat. Mahalla kuyini e'tibori qanaqa bu darajada? Hech kimga yomonligimiz yo'q-da. O'zimizni kunimizni o'zimiz ko'rib, qiynalib, mehnat qilib yashab kelamiz-da. Yo'q, savolni tushunmadingiz. Mana shu janjallarga qo'ni-qo'shnilarning munosabati qanaqa? Qo'ni-qo'shnilarim bu kunga janjalni bilmagan. Oldin ham janjal bo'lganda bir ikkitasi chiqib ajratgan, unday qilma, bunday qilma. Millatingiz nima? Tojik o'zbek aralash. Xo'p, birgina nima? Onalari tojik, otalari o'zbek bo'lgan. Meni yarimim aslida o'sha Begobodda, bobomlar Begobodlik bo'lgan. Respublikamizning juda ko'p nuqtalarida tojik millatiga mansub hamyurtlarimiz bor va ular bilan hamma inoq ahli yashayapti. Bizda mahalliychilikka yo'l qo'yilishiga qandaydir ishonish qiyin. Zebin Sopa, marhamat. Shu yerimizni sotdik deyapsiz o'sha qo'shningizga. Shunday. Sotilganda notarial bitim tuzilganmi? Shu qishloq huquqshunosi Sulton Dehqonov degan odam bor edilar, o'rtada turgan. Bizga hech qanday dokument ham qilib bermaganmiz, qo'l ham qo'yib bermaganmiz. O'sha inson o'zlari hal qilgan. Ya'ni biz na ularga borib qo'l qo'yib, yerimizni uni nomiga ham o'tkazib bermaganmiz. Tushunarli, kechirasiz, hozir uyni boyiginda sotganmiz dedingiz. Hozir uyni nomiga o'tkazib ham bermaganmiz dedingizmi? Yo'q, o'tkazib bermaganmiz. O'zlar pulni olgansizlar lekin. Pulni olganmiz, bizga murojaat qilmagan. Ha, qo'shnini janjal qilishiga balki shu sababdir. Pulni olib qo'ygansizlar, uyni sotgansizlar, endi nomiga o'tkazib bermayapsizlar. Dehqonov Sulton degan inson o'rtada turgan, huquqshunos. Uni o'zi hal qilib bergan hamma narsani. Siz hozir bitta qo'shnidan norozimisiz yo mahalladan norozimisiz? Men tushunmayapman shu joyini. Bir kun berishmaydi dedingiz. Onamni tayoq singancha qo'shnilar urishdi dedingiz, to'g'rimi? Xuddi shunaqa. Bu degani bitta qo'shnida emas, mahalladan norozisiz. Uchta qo'shnida. Shu mahallangizdagi atrofingizdagi hamma qo'shnilardan norozi, shunaqami? Shunaqa. Hammasi ham emas. Ha, bir o'ylab ko'rmaysizmi? Balki ayib sizdadir mana uchta qo'shni sizga qarshi tursa-da, siz o'zingiz ham doim mushohada qilib ko'rmaganmisiz? Balki o'zgarish vaqti kelmadimikan? Aka kechirasiz, men misol uchun o'zim och qolganimda ham qo'shnilarim agar mendan narsa so'rab chiqqanda berganmanda. Mana to'y ma'raka qilishadi, samovarimni so'rab chiqishadi, qozonimizni so'rab chiqishgan berganmiz, eskisiga almashtirib bergan. Lekin ular sizga va ayniqsa onangizga zug'um o'tkazishyapti, bosim o'tkazishyapti. Keling, hozir onangizni demak bizga bergan intervyularini ko'ramiz va undan keyin balki studiyamizga ham taklif qilamiz. Marhamat. Lekin men o'lsam o'ligimni tekshirib ko'ringlar. Bu ana shu aytdi. Seni o'ldiramiz. Uyjay, ana shu agaratimni olgan. Seni o'ldiramiz, uyjayingni olamiz dedi. Meni akam ikkisini o'ldirgan dedi. Nima qildi? Qo'lidan hech bola kelmadi dedi. Mana shu mahalla raisimi, rais bo'lgandan beri bizga kun yo'q, to'g'risini aytdim. Yaqinda ham aytdim bolam. Umidjon dedim. Bir hafta bo'ldimi, yo'qmi? Ana eshikni sindirgan ana qo'shni dedim, tepib dedim. Kechasi it vovullardi. Borib qarasam birov keldi. Bunga aytdim, telefoningni ol, telefoningni ol, rasmga olamiz deyishim bilan qochib chiqib ketdi. Kimligini bilmay qoldi. Kechasi 12-da. Qachon yordam so'rab mahallaga chiqsak, yo bironta alkash keladi uyimizga o'g'irlikka, yo o'zini ukalari kirib keladi. Uchastkova ham biladi, mahalla raisi ham biladi. Lekin xabar ham olmaydi, kelmaydi ham. Biror marta janjal bo'lganda ham kelmagan, aytganimizni ham kelmagan, xabar ham olmaydi. Mahalla raisining ukasi oynagimiz taqillatdi. Turib, ha desam, ketvardi. Yana o'tirsam oynak taqillatdi. Bu qarasa ham demdek qiladi. Ilhom degan ukasi. Lekin men bilsam o'ligimni sal anglagandek bo'lyapmiz. Bu masalada qo'shnilar bilan haligi bir o'zbekda maqol bor, o'zing yaxshi, olam yaxshi deydi. O'zingizlardan ham ozgina nima deydi, islohot kerak ekanda, mana oyizam juda ham agressiv ayol ekanlar, urushqoq ayol ekanlar ko'rinishlaridan. Mayli endi hozir davomida yana qolganlarni ham eshitamiz, lekin mana shu fikrdan keyin onalarni studiyaga taklif qilamiz. Haqiqatan ham siz aytayotgandek agressivmi yo'qmi, undan keyin bilsak bo'ladi. Murojaatchining onalarini taklif qilamiz. Marhamat.
sizni fikringiz qanday? Hozir oxirda siz chiqsangiz, darvozangiz oldiga kelganlar qochib ketib qoladi. Qizingiz kelsa, bunday qilib chaqiradi dedingiz. Nimani nazarda tutdingiz? Biroz tushunganimiz yo'q. Mana shu Umidjon degan bola selsot bo'lgandan 5-6 yildan beri. Bor Umidjon, biroq meni qo'rqitdi. Biroq ag'ratimga mol boqdi desam, ha, boraman deydi-da, kelib qaramaydi. Mana bu voqeaga 3 oy bo'lyapti. Lekin bir marta kelib nima qildi degan yo'q. Lekin buni mening boshiga itti kosasi sindi. Yana qo'p urib keldi. Yana eshik yonida lapatkan olib, ikkalangni o'ltiraman. Akam ikkisini o'ltirib hech bola qilmadi. Sabab xolajon, o'sha o'ltiraman deyishga sabab bormi? Qanaqadir sabab bo'lish kerak-ku. O'zidan o'zi kelib urmaydi-yu, to'g'rimi? Ikkovingni o'ldirib, uyjayingni olaman dedi. Sabab nima? Ha, uyjoy. Rostdan bu yerda boshqa maqsad borga o'xshab ko'rinmoqda, chunki kelganlaridan biri hozir urush boshlangan muddatni bir 4 xilmi 5 xil aytdilar, chunki 2007-yildan beri boshlandi deb aytdilar. Undan keyin 2012-yildan beri bundan keyin uy sotganimizdan keyin dedilar. Keyin mahallani rais bo'lgandan keyin dedilar. Mening fikrim bo'yicha bularda umuman boshqa maqsad bor. Nima o'sha maqsad? Men sizga aytay, boshida agrarimda men 5 sotigini sotganman. Keyin 50 ming kam pul berdi. Undan keyin yana pul berib turing dedi, 100 ming berdim. 100 ming pulimni qaytarib berdi. 100 ming pulimni qaytarib berdi. Keyin mendan 5 sotig olgan, 8 sotig yerimni olib qo'ygan. Lekin men bir joyga qo'l qo'yganim yo'q. Dokumentalni qo'l qo'yganim yo'q. Mendan o'g'rincha 3 sotik yerimni olib qo'ygan ortiqcha. Hayajon, bir savolim bor. Tushunmayapsiz. Endi sizni ichingiz bo'yicha iddao qilishingiz bo'yicha shu siz sotayotgan narxdan tushib berganingizning evaziga sizga ish qilib beraman deganmi shunda qo'shningiz? Shularni evaziga hozir siz shu ishlarni talab qilyapsiz. Tomimga reshotka, yana suv, shunaqa bo'lganmi, nima bo'lgan? Boshida yer olganda men senga sotmayman dedim. Sotmayman desam, tomingni orqasidan reshotka qilib beraman xolajon. Menga soting chetdi dedi. Siz aytgan narxga oldimi shunda? Aytgan narxga oldi. 50 ming kam pul berdi. Lekin keladigan ariqda 50 ming so'mdami, dollardami? 50 ming so'mdan berdi. Ha, 50 ming. Ariqdan keladigan suv 50 ming so'm kamroq beribdi. Lekin ariqdan kelayotgan suvni yo'q qo'ydim. Onajon, biz sizni ham tarafingizga olmoqchi emasmiz, keyingi odamni ham eshitamiz, xudo xolisa. Bu yerda kichkina bir so'zni e'tiborga olmayapmiz. U yerda aytyapti, suv kerakmi, ol deyapti, mana eshitsak. Ol, jonidan o'tib ketgan odamni gapi bo'lyapti-da bu yerda. Sizlar jonidan o'tkizib yuboradigan bir qanaqadir ishlar bor deya tuyulyapti hozir. Yo'q, hozir videoda o'g'il deyapsiz, gapirilyapti-da, yoki odamning o'g'li yo'qligini sizlar yuziga solganmisizlar? Nima bo'lgan? Keling, yaxshisi qo'shningizni taklif qilamiz. Umarbek akani nima uchun, demak, qo'shniga tosh otyaptilar, nima uchun, demak, 14 yildan buyon mana shu muammo kuzatilyapti. Ularning ham o'ziga yarasha haqiqatlari bo'lishiga ishonamiz. Taklif qilamiz, marhamat. Aniq bir tushunchaga ega bo'lganimiz yo'q va bu vaziyat har kuni deyishyapti. Mana shunday biz videoda ko'rgandagi to'polon janjal, siz ularga tosh otyapsiz, ular suvsiz qolib ketishgan. Demak, 5 sotiq yerni olmoqchi bo'lgansiz, qaysidir qismni ola olmadingizmi? Nima bo'ldi o'zi, bizga tushuntirib bersangiz, marhamat. Avvalasi men mana shu uchastkani olganimda eski prek bo'yicha 4 xonali bitoni bor edi. Bu tomoni, o'ng tomoni. Videoda ham bor. O'rzi daraxt joyi edi, ko'chada. Oldin hamma qo'rqardi ko'chada o'tishda. O'sha o'shandan hisoblab 5 sotik hisoblangan. Men o'riz daraxt joylarida oldim, plashatka kattarildi. O'sha joylar kengroq chiqdim. O'sha joy o'riz daraxti joyiga men uy qurdim. Ya'ni ularni 5 sotik yerini oldingiz. Sotib oldim. Men 5 sotik joyni sotib oldim. Xo'p. U yerda tikonzor, o't hamma bor edi. Aha. U uyni proyektini buzib tashab, men kengaytirdim. Keyin u hisoblasak 9 sotig'i bo'lib ketdi. Siz ulardan 5 sotiq olaman deb 9 sotiq olding. 9 sotiq bo'ldi. Keyin bular janjal qildi. Mahallaning raisi ancha yerda qo'shnilar chaqirdik, uchastkovlar chaqirdik. Undan olsa keyin 1 sotiqni qaytarib berdik. Avvalasi bu menga 5 sotiq sotaman demagan. Mana shu uyimni yarimini ol degan. Xo'p. Bu ayol meni uyimga boraverdi, olasan deb boraverdi. Undan oldin 2-3 tagi uy sotdi. U bolalar haqiqatan uy olaman, uchastka olaman deb domini sotib xolaga pul olib kelganda, yo'q, senga sotmayman, men boshqa yerga sotaman deb turib olganlar ham bo'lgan. Qachon shu uysiz ham qoldi. O'sha ko'makim. Aytsam bizga kim? Tojiyev Nodir degan bola. Nodir aka. Kelmadi o'sha bolani o'zi.
Bu bola bu temada yok ki. Hop, tushunarli. Siz kattaroq hajmini olib opsiz. Pulini qaysidir qismini bermabsiz, shunaqami? Yo'q, aqda to'liq berilgan. O'zining ukasi navoiylik odam guvoh bo'lgan. Hammasi yozilib, yozilgan. Hozir muammo nimada unda? Muammo hech narsa yo'q. Men qanaqasiga muammo bo'lmaydi, aka, assalomu alaykum. Qanaqasiga muammo bo'lmaydi. Siz 5 sotuv joyi olib turib, 9 sotuvni o'rab oldim deyapsiz. 5 sotuvga bulib pul sanab olganman deyotdilar. Siz 9 sotuv o'ziz etib turibsiz hozir. Qanaqasiga muammo bo'lmasligi mumkin? Yo, bu menga 5 sotuv sotaman demagan. Uyimni yarimini ol degan. Mana misol uchun qishloqda katta joy. U joylar tashlandiq joy edi. O'shani yarimini ola beraman degan. Men olish niyatim yo'q edi u joylarni. Nimaga unda siz birovni uyiga chiqyapsiz, lapatkada urmoqchi bo'lsiz, eshikni bizib tashlayapsiz, tosh ko'tarib otyapsiz videoda. Yo'q, bu qilinganmi? Tushuntirib bersangiz. Shunga savolga javob bering. Ana shu sizni mana shu g'azabiy, asabiylashishingizgacha olib kelishgan demak. Nima bo'lgandi, gapirib bersangiz. Mana men 1-2 kun oldin ham biz qishloqda tandir bor. Tandirda o't yoqsak ham tutuni borsa ham ki ertalab chiqadi qo'shni, yon qo'shni edi. Agar o'tim boshi. Tutun u tomonga borsa meni uyimda tutun bosib ketyapti, har kun janjal qilaverdi. Musor yoqsam ham janjal qilaveradi. Ishdan kelyapman, nochdan chiqib kelayotganda o'sha kuni tug'an kunim edi. O'rtoqlar bilan o'tirdik, 50 gram 100 gacha o'ldim to'g'ri. Bu bir kishi bitta ayol bilan urushib turgan ekan. Bax, xolam. Urushmagandik, gaplashib turgandik. Bozorlik qilib kelayotgan joyimda "Ey, menga qara, yetim, bolang o'lgur, bolang o'lgan uchun shetda tuna qilyapsan-da" deb menga haqorat qildi. Bolang o'lgan seni, o'sha uchun mana uylar bitmayapti, qilmayapti deb rosa janjal qildi. Kim men buni jahlim chiqib so'kdim, qo'y, qo'y dedim. Xolani o'zi uyga yetalab kirdi. Qo'y qo'ni qo'shnilar baqir chaqir qilmasin dedi-ki, uyga kirib o'zi baqir chaqir qilib ketdi. Lapatka bilan urdi deyapti. Lekin lapatka yonda turdi. Lapatkani olib qo'ydi, keyin qo'ying lapatkani o'ynadim, men lapatkani oldim to'g'ri. Qo'yib qo'ydim. Lapatka ham otgan yo'q, bu qizga avvalasi qo'lim ham tekkan yo'q. Otgan kessagim ham tekkan yo'q. Aka, endi bitta gapdi. Siz to'liq oilada o'sgan, hozirgi kunda ham to'liq oiladagi erkak kishisiz-da. Bular hozir mana onaxon uchutda turar ekanlar. Mana shu uchutda turayotgan insonning qo'llarida bu qiz tarbiya topyapti-da. Sizni farqingiz bo'lishi kerak-ku. Agar bu oilada hozir erkak kishi bo'lganida bular himoya qiladigan bu darajada muammo bo'lmasdi. Bu ikkita ayol umr bo'yi kurashib kelgan hamma bilan. Ko'chada indamay o'tib ketsa ham haqorat qilaversa, bir haftalab, ikki haftalab odam ko'rmaguncha haqorat qiladi bular. Yo'q, mayli. Yo'q, gapirmang, qurg'on kitob uraman. Hammasiga bitta men emas u haqorat qilayotgan. Qo'shnim, yon qo'shnim, Hoji ota bor. Xo'p, nimaga qo'shningiz tosh otmayapti? Faqat siz tosh otasiz. Qo'shnim otganini sizlar ko'rmadinglar, ular internetga chiqmadi. Insonda agressiya o'zini shakllanmaydi. Bir necha yildan bir yolg'iz yashayotgan inson baribir qaysidir holatda atrofidagilarda alamzadalik bo'ladi. U alamzadalikni chiqarish uchun bitta ikkita harakat kifoya. Bu suv shunchaki bahona. Demak, qo'shnilar bilan necha yildan birda shunaqa tortishib kelishayotgan bo'lsa, bu aka shunchaki bunga bahona bo'lib qolgan xolos. Balki o'sha siz aytayotgan agressiyaga uydagi sharoit ham sabab bo'lishi mumkin. Shuning uchun ham keling mana shu nuqtada, demak, barchaning e'tiborini monitorga qaratmoqchiman. Uy sharoitlarini muxbirimiz o'rgangan, marhamat. Mana uyim ayvonimda bu ham. Mana xatoliklari yo'q. Suv o'tadi. Mana mana uni ham rasmga olib bo'ladimi orqalaringda. 2012-yil. Uylarim. Devorim yorilib yotdi, tomlardan chomchi o'tadi. Qo'rqaman, g'ichillaydi, kechasi bosib qoladim deb qo'rqaman. Hech kim yordam bermaydi. Mana tomimda maytdan ham tomchi o'tadi. Anetdan ham tomchi o'tadi, og'ini ham. Mana oynakdan kelib taqillatadi bolalar. Kechasi tomga toshatadi o'tgan ketgan bolalar. Sesotga aytsang, sesot qaramaydi, melisaga aytsang, melisa qaramaydi bolam. Men bir ayolni bilaman, onaxon yoshida. Yolg'iz yashaydi, bu ayolning yonida qizi bor ekan. U ayol bolam, jonim bolam, meni merosxo'rim yo'q, mana mana shu men yashayotganimga yordam bering. Har doim shirin gap bilan, mehr bilan, shunday yaxshi gap bilan odamlarni o'ziga qaratganki, har doim o'sha uyini ta'mirini ham qo'shnilar qiladi, mahalla raisi oziq-ovqatidan xabar oladi, o'ziga to'q oilalar hamisha shu ayolni nima qiladi, ziyoratini qiladi. Demakki, onaxonni o'zida ham bir shirin so'z, mehr, o'sha mahallaga yoki ichki ishlarga, qo'ni-qo'shniga mehr ko'rsatsa javob bo'lar edi-ku. Faqat janjal bilan, shunday nima bilan o'zini ko'rsatish meni. Opa, kechirasiz. Biz faqat qo'shlarimiz qo'ymaydi. Butun qishloq onamni hurmat qiladi. Qurbon hayitida uyimiz 1,5 tog'ora go'sht bo'lib ketdi-da.
Biz onam davlanam, men o'zim kamga o'shayman. O'shani o'zimizdan nochor oilalarga borib tarqatdim. Umringizdan baraka toping, katta rahmat. Demak, sizlarni hurmat qilishyapti, umringizdan baraka toping, umringiz uzoq bo'lsin. Va nima uchun hozir mahalla fuqarolari yig'iniga, mahalla raisiga ko'proq, demak, tosh otilganday bo'ldi. Keling, yaxshi mahalla raisini studiyaga taklif qilamiz va ularni bu vaziyatga munosabatlarini bilamiz. Nima uchun qo'shnilar o'rtasida mana shunday holat bo'ldi? Mana shu savolga hozir javob olamiz. G'afurov Umidjonni taklif qilamiz. Marhamat. Xush kelibsiz. Mana shu ikki qo'shni o'rtasidagi muammodan xabaringiz bo'lsa kerak. Bu 1 yillik yoki 1 oylik emas, 14 yildan buyon kuzatilayotgan muammo deyshapti. Agar ularning fikriga ishonadigan bo'lsak. Xo'sh, nima bo'ldi? Mahalla bu vaziyatni yaxshilash uchun nima qildi? Haqiqatan ham bizga murojaat qilgan fuqarolar suvsiz yashayaptimi? Marhamat. O'z bu ikkala fuqaroni o'zim o'sha yaqin atroflarda tug'ilib o'sganman. Shu mahallada tug'ilganman. O'sha bu Umurbek olgan hozirgi hovlini orqa tomonida meni ota hovlim bo'lgan. O'sha mahallada katta bo'lganman. Opalarni juda yaxshi, onalarini ham taniyman hammani. Endi bularni oldi sotchisida ikkalalarini orasida nima bo'lgan? U paytda men rais bo'lmaganman, men bilmayman lekin. Lekin o'sha joy qanaqa holatda bo'lganini biz yosh bola bo'lganmiz o'ynab u jarayonlarni hammasidan xabarim bor. Endi bularni tomorqasidan suv o'tkizib, o'shaning orqasidan janjal chiqdi-da aslini olganda. Bular suv bermayapsan degan shu aslida suv bahona. Lekin bular tomorqa qilmaydi. Hech qancha tomorqa ham yo'q edi. Tomorqa qilish maqsadi ham yo'q. Chunki 3-4 ta daraxtlari bor. Tomorqa qilmaydi-da bular. Shuncha yillar bularga uchastka sotgandan oldin ham unaqa tomorqa bo'lmagan. Bu opa bilan murosa hech chiqmagan. Sababdan bu ikkita oila hozir janjalda. Aniq maqsadni bilaylik. Sabab ariq. Ariq. Ularni tomorqasiga bu yigitni xonadonidan ariq o'tkazib berish kerak. Endi bular savdo qilgan paytda, shartnoma qilgan paytda biz bo'lmaganmiz-ku. 2006-yilda bo'lgan bu masala. Endi bu yigitni xonadonida 2-3 sotik issiqxona bor. Issiqxonani yer sathidan 1 metr pastga tushirgan. U 1 metrdan suv o'tkazib bo'lmaydi-ku. Uy joy qurgan. Bu yigit bilan gaplashdim. Suv chiqarib bergin shu insonga. Mayli tomorqa qilsa qilsin dedim. Lekin bu yigit aytdi, mayli rais bo, uyimni orqasi tomoni bilan o'tkazib beraman suvni dedi. Mana yigitlarimiz borgan kuni ham shu masala ko'rildi. Inspektor bilan bu yigitni chaqirtirib o'zaro suhbat qilganimizda ham buni xat hujjatlarini ham qilganmiz. Bu yigit rozi bo'ldi. Faqat hozirgi kunda rais bo, qish bo'lganligi uchun, ariqda suv yo'qligi uchun erta bahorga shu joyda tayyorlab bersak, shunga ko'nasizmi dedi. Men aytdim, mayli, bajonidil. Uyingda orqasidan shu opani tomorqasiga 7 kungacha. Xuddi mana shunday vaziyatni, demak, muxbirlarimizga ham gapirib berganingizni aytishyapti. E'tiboringizni monitorga qaratmoqchiman, marhamat. Ariqni ko'ringlar, mana ariq. Butun mahalla mana beton qilib kelganmiz. Suv 12 birdan ham mashinadan toshib. O'shani uyni oldikcha suv toshib ketadi mashinadan kechalari. Aqa boramiz, yopib kelamiz kechqurun 1-2 da. Mana mashinadan men o'tkazib beraman, mana uyim chegarasi oldigacha. Ag'ini ko'plab olib ketaversin, bemalol biz qarshiligimiz yo'q. Naborot meni maytda suv bosgandan ko'ra borsin. Ertaga men uyimni sen ochib yording, mashinadan suv ochib yording deb yana janjal qilsa bo'lmaydi keyin. To'g'rimi? Mana meni o'zim chegaram mashinada. Men mashinagacha qazib beraman. Mayli, mana mashinalargacha. Mana bundan bag'ga suv olib ketyapsiz, mana. Uklonu zo'r. Mana uklonu zo'r. Endi bir iltimos bor. Shu mavzuni qildik, shu mavzuni olib chiqdik sizdan, aka, iltimos. Shu hozir chegarachi ko'plab beraman deyapsiz-ku. Shuni shularning tomorqasigacha qilib bering. Baribir qo'shnisizlar, aka, to'tkashsizlar. Uyda bir narsa bo'lib qolsa qo'shni chiqadi. Uzoqdagi qarindoshdan yaqindagi qo'shni yaxshi. Men iltimos qilaman. Shu tomorqalargacha olib kirib bering onaxonni. Onaxon rozi bo'lasizmi shunda? Sog' bo'linglar, rahmat. Hamma narsa qilaman. Mana hozir yolg'on gapirdi. Men agratimga keladi. Agar mana shu gapdan keyin xo'p dedi. Butun mahalla xo'p dedi. Butun O'zbekiston seni duo qildi hozir. Ariq borar ekan uyiga. Undan keyin shu duolarni orqasidan balki bog'lar bo'lar ekan. Agar mana shu O'zbekistondagi eng munis qizlarni oldi bo'lib, xo'p desang, hozir juda xursand bo'lamiz. Yo'q, opa, men e'tirozim. Meni o'sha chegaramga kelib musur tashlaydi. Xotin uyida odam davolaydi.
Mana telefonum ham bor. Hozir hamma yo'q musorlarni tozalattirib, uylarga ariq olib borib beraman deyapti. Rozi bo'lmaysizmi shunda ham? Yo'q, men roziman, mayli. Qarang, to'xtab biz endi o'zimiz nazorat qilamiz gularingizni oldiga. Boshqa javob bering. Mana shpritslarni tashlaydi, xotin birovlarni olib shprits tashlaydi. U shpritsdan ko'chada nechta odam o'tadi? Sinim, bir minut. Siz bitta mavzu hal bo'lsa, bitta muammo hal qilinsa, yana boshqasini olib chiqyapsiz. Unaqa bo'lmaydi-da. Shu shprits bormi-da boya boshda? Yo'q edi. Axlat bormi-da? Yo'q edi. Endi hozir bitta muammo ruxsat bersiz, oxirgacha eshitib olsak. Shahnoza, qarang, men turdim. Hamma aytganini qilamiz. Ya'ni boshqa shpris tashlanmaydi. Ariq uylaringgacha boradi. Bog' bo'lishgacha harakat qilamiz. Rozimisiz? Rahmat opajon. Ekomizni o'rtamizga musorini yoqardi. Hovlim qop-qora tutun. A, xola, musorlarni oldiramiz, rozi bo'ling. Oldiramiz hamma musorni. Biz mening savolim bor, oqsoqolga savolim bor edi, onaxon bir minut. Bular ona bola bu oila sizning mahallangizda qaysi yo'nalish bo'yicha ro'yxatda turadi? Bu opa ayollar daftarida tibbiy yordamga muhtojlar toifasida turgan. Xo'p. 2020-yilda. Lekin kam ta'minlanganlar ro'yxatda turmaydi. Chunki uni ham tartiblari bor, o'zlaring bilasizlar. Qizlari ishlaydi, maosh oladi, o'zlari pensiya oladi. Uni tartibi bo'yicha ish to'g'ri kelmaganligi uchun undaqaliklarga qo'ya olmaganmiz. Tushunarli. 4 sektor rahbari bor. Qaysi sektorga qarashli? 3-chi sektor. Ya'ni kim? Ichki ishlariki. Bularning murojaatlari to'g'risidagi murojaatlari qonuniy hal qilindimi? Kimga murojaat qilindi? Nimalar bo'ldi? Siz tomonidan qanday hujjatlar taqdim qilindi? Qaysi murojaatlari bo'yicha? Hozir ichki ishlarga murojaat qildimi? Mahallagami? Nima qog'oz, nima hujjat olib keldingizmi o'zingiz bilan? Men dalolatnoma tuzdingizmi bular bilan janjali bo'yicha? Chunki siz mana mahallaga birinchi murojaat qilganda dalolatnoma tuzib, shu ikkita qo'shnilar haqida sizda hujjatlar bo'lishi kerak-da, me'yoriy hujjat. Men bularda o'zaro nizolar orqasida mana buni chaqirib, hammasini hal qilganman. Boyaga ariq asosan ariq masalasi edi. Bularda janjallari masalasini sud tartibida o'zlar ko'rib chiqildimi? Hukmni o'qigan. Ular biladi buni. Lekin biz insoniylik nuqtai nazaridan men bu yigitni chaqirib, xonamda ariqni o'sha momentda qo'yib berganim uchun mana jurnalistlar borgan paytda bo'ldi, bajonidil qilamiz ariqni dedi. Lekin bu opa bilan oldin inson bilan muomala layoqati bo'lish kerak-ku aka. Misol uchun har doim bir kishini aybdor qilib bo'lmaydi-ku. Biz ham qo'limizdan kelgan insonparvarlik yordamini qilamiz. Uyni ta'mirlash. Yordam qildingiz, xo'p. Gapi bo'lmay turing. Insonni eshitishni o'rganish kerak birinchi navbatda. Avval gapi bo'lmay turing. Bo'lsa kerak senda. Mana misol uchun o'zi mahallani mablag'i yo'q-ku, buni hamma biladi. Bizda xomiylik, insonparvarlik yordamlari bo'ladi. Darvozasini oldiga borsangiz, darvozani ochmaydi. Fortishkadan gaplashamiz. Uyda ta'mirlab berish uchun meni uy qurib berishga imkoniyatim yo'q. Lekin xomiylarni jalb qilib, uncha-muncha o'zgarish qilsak bo'ladimi? Darvozani ochish kerak. Inson qachon sizni biz qaytardik? Gapni bo'lmay turing, sinim. Iltimos, gapni bo'lmaydi. Siz hoy hurmatsizlik qilyapsiz, jon sinim. Jim turing. Men savol berdim bularga. Mana aka, mana shu studiyada shuncha insonlar beti bir hurmatsiz emas, hammani o'ziga yarasha obro'-e'tiborli insonlar o'tiribdi. Mana shu yerdagi jarayonda o'zingiz oddiygina jarayon bu. U o'zini uyiga borganingizdagi bu jarayonni ko'rsangiz, mana shu yigitlar ham ko'rib keldi shu masalalarni. Endi xonadoniga borganingizdan keyin ochiq ko'ngillik bilan kutib olib, bulardan-da og'ir yashayotgan insonlar bor. Bulardan-da og'ir kasal boqayotgan, yolg'iz yashayotgan onalarimiz bor. Uyiga borsangiz, bir yerini yardim topa olmaysiz. Yolg'iz yashaydi Lazokat xola degan bir onamiz bor. Xush kelibsan bolam deb kutib olar. Lekin bularni xonadoniga borib bir narsa qilamiz desangiz yo'q. Opajon, bir qop oq choy tashlab ketyapmiz. Hech bo'lmasa oqlab qo'ying. Bizni kirgizmasangiz ham. Oqsoqol, kelgusida mana shu murojaat bo'yicha rejiz qanday? O'zingizni vakolatingizdan kelib chiqqan holda qaytarib o'taman. O'zingizni vakolatingizdan kelib chiqqan holda nima rejalaringiz bor? Men agar shu inson, agar haqiqatdan men insoniylik qilib shu insonga yordam bermoqchi bo'lsam, meni insoniyligimni qabul qila olsa, men juda katta yordam beraman bularga. Chunki tuman hokimligimiz bilan bugun ham ertalab ham gaplashdim. Men studiyaga ketyapman. Meni har birta aytayotgan gapim ertaga bu yigitlik g'ururi turibdi buning orqasida. Bu gap uchun javob berish kerak. Deydim Umid aka, bularni xonadonini ta'mirlashga qo'yib beramiz. Faqat siz insoniylikka chaqiring.
Aka menga uy qurib bering deyapti. Mana jurnalistlar eshityapti. Men ham bir oilaning otasiman. Meni ham onam bor, farzandlarim ikkita qizim oliy ta'limda o'qiydi. Men ham u yonimdan qurib berishga imkoniyatim yo'q. Faqat insoniylik nuqtai nazardan muomala bo'lish kerak. Qizimiz maktabda o'qituvchi bo'lib ishlaydilar. Muomala madaniyati bo'lish kerak. Kattani hurmat qilish kerak. Videoda ko'rganimiz tosh otdi dedi. İçki işler naziri hem hiç kanaka bir ceza kullanmadı dedi. Lekin sizge jarohat yetkazgan bo'lsa, tan jarohat yetkazgan bo'lsa, shifokorlarga murojaat qilganmisiz? Shifokorlarga murojaat qildim. Shifokorlarga murojaat qilsangiz, itta inson tana jarohati bo'yicha avtomatik tarzda o'sha 1-2 bo'lib ichki ishlarga murojaat qilinadi. U bo'yicha xulosa qilinadi. Sen bo'lsa hozir ichki ishlar sektor deganda sizning hududingiz. Mahalla raisi shu mahalla tinch bo'lsa bo'lsin dedi. Hech qachon bir o'zi odam jo'natib fuqarosini tinchini buzmaydi ma'lumcha. Murojaat qilganman, kasalxonaga yoting dedi. Menda sharoit yo'q edi. Skoriyadan 4 ta ukola olib, men uyimga ketib, kechqurun bilan burnim qona boshim og'rib chiqdi. Boshim og'rigani hali tarqalgan yo'q. Mahallaning raisini eshitdik, mana bu qo'shningizni yigitni eshitdik. Bular rozi sizlarni uylarga suv o'tkazib berishga, bular rozi mahalla ta'mirlab berishga. Yana nima xohlayapsizlar? Yana maqsad. Bizga tinchlik kerak, opa. Ha, tinchlik kerak. Tinchlik uchun nima qilish kerak? Nima xohlayapsizlar axir? Nimaga bizni xo'rlaydi, opa? Tinchlik uchun o'zingizlardan ham tashabbus chiqish kerak. Mana suv. Opa, biz birov bilan janjal qilmaymiz, eshiting. Suv muammosi dediz, mayli, shu Umurbekni uydan o'tmasin, boshqa joydan olib o'tish mumkin-ku, boshqa qo'shninikidan so'rash mumkin-ku. Bittagina suv bo'lsa. Yo, ko'chadan bemalol. Opa, manada men mehnatni orqasini kun ko'raman. Birov bilan urushgan bizning vaqtimiz yo'q. 2019-yil men bodring ekdim. Narsa ekdim, bozorga borib sotdim, makka poyi ekdim, xashak bo'ladi sotaman deb. Bitta qo'shnimiz moli kiryapti-da, uni payxon qilib ketyapti. Yana chiqyapti-da, men yomon opa. Shahnoza, bizdan nima yordam kutyapsiz? Qo'shnilarim bizni tinch qo'ysin, shuni o'zi yetadi. 3 sotik yerimizni qaytarib bersin shu muammo. U daraxtzori bilan biz 5 sotik sotganmiz, hujjati ham turibdi. Ana endi ruxsatingiz bilan huquqshunosni eshitmoqchimiz. Bu vaziyatni hujjatli dalillar bilan o'rganib chiqdingiz. Sizni fikringiz, marhamat. Agar oldindan uzr so'rayman, kimgadir gapim tegib ketsa, chunki ko'p narsa ikki tarafda ham yolg'on bo'ldi, yolg'on aralashdi. Taraflar o'zimni haqiqatimni olib chiqaman deb qo'rqmasdan turib yolg'on gapirishgacha borib etishdi. Birinchidan, uyimizni sotmadik degan holatlari bo'yicha sirlik joy yo'q, sahna ortida hujjat so'radim bo'ladi. Nima? Qo'lingizda hujjatingiz bor, kadastringizda olib kelganmisizlar hech bo'lmasa deganimda, yo'q, esimizdan chiqib ketdi, qolib ketibdi degan gaplar bo'ldi-da. Ya'ni kerakli hujjatlarni taqdim etish o'rniga keraksiz hujjatlarni, sog'liq davolanib chiqqanliklar to'g'risida hokimlik xatlarini 2 dona xat berishdi. Lekin shu yerda ham o'zlar bilmay qolishib, bitta ma'lumotni berib qo'yishdi. Ya'ni hurmatli ekspertlar, mandagi 2012-yil 4-sentyabr kundagi 317-sonli Bekobod tumani hokimini birinchi o'rinbosari Abdushukurov tomonidan imzolangan xatga asosan murojaatchi Rahmonova Maqsuda opa 2012-yilning 23-avgust kuni hokim nomiga ariza bilan murojaat qilib, ushbu ariza 14-avgustda R317 raqamli ro'yxatga olingan bo'lib, bu arizaga asosan 2007-yilda Tomarqasrining 05 sotiq yerini to'rxonali uyga mo'ljallangan fundament qo'yib, Mirsaliyev Jahongirga sotganligi sababli tomarqasini qaytadan o'lchab berishni so'ragan. O'shanga asosan yer tuzish kazasi xizmati xodimi tomonidan bular hokimga o'zlari ariza berib, sotdim mana 5 sotig'ini 4 ta nimasi bilan deganligi uchun 4 sotig' bularga qayta kadastr xodimi borib o'lchovni amalga oshirib, bularga qilib bergan, qolgani bularga qolgan. Bu bir. Ikkinchisi, singlimiz boshidan xabarni chalg'ishga harakat qildilar. Sababi Shahnoza o'qituvchisiz. Ha. Boshlang'ich sinfdami yoki katta sinfdami? Boshlang'ich sinfda. Oyligingiz qancha? 700 ming. 700 ming so'm oylik. Pensiya bor. 500 pensiya olaman, onam dori-darmoniga yetmaydi. 700 ming, onamdagi 500 ming. Sizda pensiya bormi yo'qmi? Yo'q. Sabab men nimaga pensiya olaman, ishlayman. Siz ishlaysiz, pensiya olasiz, lekin Amirxon mandagi hujjatda 2015-yil 8-aprel kunidagi R190 sonli Bekobod tumani hokimini xati bor. Shu yerda bitta jumla meni qiziqtirdi. Oila jahon orqali hokimlik mutasaddilari bu narsaga yana bir baho berishsin. Bu yerda aytilganki, 2015-yilda kam ta'minlangan oila ro'yxatiga olinmaganligi va qizingiz Rahima Shahnozani hududdagi birinchi sonli umumta'lim
maktabda o'qituvchi bo'lib ishlab kelishi, uni oilasi, uni oilasi deganda men to'g'ri tushungan bo'lsam Shahnozaning oilasi. 2015-yilda kam ta'minlangan oilalar ro'yxatiga olinmaganligi va kasalligi tufayli nogironlik nafaqasi berilmasligi aniqlandi. Shunaqa xato yozilgan. Yordam puli so'rab murojaat qilingan. Endi kechirasiz, Shahnoza, o'qituvchi ekansiz, butun bir hokimlik mutasaddi xodimlarini savodsizga chiqarib qo'yasizmi bu yerda? Yo'q, moddiy yordam so'rab arizaga. Nogironlik tufayli degan jumla o'z-o'zidan yozilmaydi bu. Bu bir. Bilmayman men uni. Bu ikkita yolg'onni isboti. Endi uchinchisi, ukamiz otlari nima edi? Umurbek. Uka, agar meni bu gapimdan keyin meni yomon ko'rib qoladigan bo'lsangiz, men bu gapni aytaman. Siz bularga uyingizni o'sha orqa tomonda oqsoqol aytganlardek ariq o'tkazib berishga majbursiz. Agar oqsoqol boshchiligida oqsoqol nazoratga olasiz, bahorni kutmaymiz. Bahorni kutmaymiz. Hozir yer yumshoqlik paytida kelinglar bir hashar yo'li bilanmi qilib uyingizni burchagidan darvozagacha ariq o'tkazib qo'ying. Shu bahona hozir suvga. Endi oqsoqol sizga bir qiziq holat bo'ldi. To'g'ri yordam beribsiz, boshqa qilibsiz. Bitta narsani men aniqlik kiritmoqchiman. Mahallada bilasiz, uchastka nazir bilan kelishgan holda noqbul oilalar degan narsa bor. Ro'yxatda, to'g'rimi? Bormi shu sizda? Kiritilgan bular yo'qmi? Janjalga ishlar bo'ladi, shunaqa nima oilaga kiritib qo'yganman bularni. Kiritib qo'ygansiz. Opalarning holati qizlar bilan aniq. Uyni sotishgan bu qonuniy ro'yxatda o'tkazilgan hokimlik tomonidan qayta kadastr o'lchovlari amalga oshirilib bularga qilib berilgan. Bularning xatosi o'zlariga ajratib berilgan 0.5 sotiq yerdi o'z-o'zidan tozalagandagi 9 sotiq bo'lib qoldi deganlar. Endi men uni zahvat boshqa ularga tegishli degan narsani ishlatmayman. Sabab hokimlik tomonidan 2012-yilda qayta o'lchov amalga oshirilganda bularga 0.5, ularga 11 qilib berib bo'lingan. Uylarni oldigacha ariq olib borib olib beraman degan narsani bo'yinlariga olyaptilar. Oqsoqol men o'zim bosh bo'laman deyaptilar. Uylarga ta'minlashgacha hokim oqsoqol men telefonlashdim, qo'yib bersin uylarni ta'minlab beramiz. Yana sizlarga nima kerak? Yerimni bersin bolam. Yerimni bersin mayli. Meni chiqib ketib, suv kerak deysiz sizga yelmas. Chiqarib yuboringlar bo'lmasa bolajon meni g'onchiga chiqarib yubor jon deb aytaman. Nima kerak? Yer kerakmi, suv kerakmi? Yer ham, suv ham. Mayli. Shunisiga ham, shunisiga ham. Oqsoqol, men sizdan shaxsan o'zim telefoningizni olib, ikkalamiz telefonlashamiz. Kadastr bo'limi xodimlariga etib, ikkita hovlini ham qaytadan bitta o'lchovdan o'tkazib bering. Xo'p. Kimga qancha? Bir. Ikkinchi savol. Kadastr xodimlari qayta o'lchovdan o'tkazganda, bularning hududi 5 sotiqdan ko'proq chiqadigan bo'lsa, o'sha 5 sotiqdan chiqqan ko'p hudud ularni hududni ichiga kiradimi yoki samazahvatmi? Bo'ldi, bo'ldi. Ana shu ikkita savolga bir oydinlik kiritib olaylik. Agar sizni hozirgi bo'layotgan foydalar bularni xayolda foydalanib turgan joyingiz, bularni hudud hisobiga kirib qoladigan bo'lsa, unda ozgina shuni qaytarib uy joyi bilan shuni podarkka qo'yaman. Men il haqda oldim. Uy joyingiz kerak emas. Eshitdinglar ekspertlar. Mana qarang Shahnoza, yarashasizmi? Agar berilgan va'dalarni bajarsa, men kechiraman. Albatta. Yarashasizmi yo'qmi? Berilgan va'dalarini qilsin, men kechiraman. Va'dangiz ustida turasiz. Xudo uchun kechiraman. Shu rishotka qo'yib beraman degan ekansiz, qo'yib bering oynalariga rishotka. Oynaga emas, tom orqa yeriga. Hozir ko'rsatib olinadi, shu bilan hech narsa o'zgarmaydi degan fikrda bo'lsangiz, bu noto'g'ri. Men shaxsan, mana hamma ekspertlarni oldi aytaman. Oqsoqolingiz bilan o'zim telefonda bo'lib turib, o'sha berilgan va'dalarni amalga oshirilishini o'zim nazorat qilaman. Diniy idora vakilini eshitmoqchimiz bu yerga, marhamat. Avvalo assalomu alaykum. Onajon, avvalo Umirjon rizqingizga baraka bersin. Tanis sog' bo'lsin. Bu dunyo hammadan qolib ketadi, onaxon. Mana yoshingiz ham ulug' yoshga boribdi. Bundan ham ulug' yoshlarni ko'ravering. Onajon, endi qarang. Bu dunyo hech kimga vafolik qilmagan. Insoniyat o'tar dunyodan albat, qilgan ishlari qoladi faqat. İmaratlar kuramız kavat kavat, sezmeyimiz ölüm geliyorken saat. Onacan, can onacan, bu kapkiden hammamızı. Dua kılıp, kargış çıkan ağızdan dua yem çıkardı. Şu bolanı bolan bolan dua kısız, yaşlı kılırsız ki kuda olası. Kargış çıkan ağızdan dua yem çıkardı onacan diye, doğru düşüneyim biz onu. Umur ve ispite hata kıyansı yuttu. Ona tam alış gereği erkek işimize, o kemper, ona kan kızları,
ularning uylariga bostirib kirib, alinaqa so'kish gaplar gapirish bu odobdan emas. Umuman to'xtayman, gapirib olasiz, gapirmay turing. Chiqib, ikkita zaif edi, ayoqchi zaif, bittasi qari zaif, bittasi yosh zaif. Bularga chiqib, alinaqa to'palon qilishingiz joiz emas. Mana mahalla turibdi. Olajon bitta taklif bor, to'xtang, shu Umarbek hozir sizdan. Umarbek hozir sizdan. Kechirim so'rasa bizdan oldimizdan. Olajon kechiring, desa mana rais bo'lam guvohliklari. Shuncha azizlarimiz guvohligida uzrlarini qabul qiling Alloh uchun. Alloh kechiradi-yu bandasi kechirmaydimi? Xudo xolisa arusuvingizni ham tortib berishadi, uylaringizni ham isloq qilib, tuzatib, chiroyli qilib beramiz deb turishibdi. Yana nima kerak insonga? Shuning uchun uzrlarni hozir siz Alloh uchun siz ham qiz ham qabul qilsangiz, haqiqiy mu'min sifat bo'ladi inshaalloh. Umidjon, kechirim so'rasa yarashasizmi? Men o'zimdan so'rab turaman. Bergan va'dalarni bajarsin, biz kechiramiz. Yarashasizmi? Kechirmayman. Bo'lsinlarni, bo'ldi, rahmat katta. Endi o'rtoqlar, men sizlarga aytaman, bo'ldi. Eshitasizlarmi, eshitmaysizlarmi? Kechirasizlarmi, kechirmaysizlarmi? Hammaga endi farqi yo'q. Sababi yordammi, yordam, suvmi, suv, yermi, yer. Hammasi bo'yicha hal qilindi. Hal qilib bersin, bo'ldi biz. Evi bilan kechirasiz, o'qituvchi ekansiz. Yetar endi. Domla shuncha jon kuydirdilar, huquqshunos shuncha jon kuydirdi. Yana nima qilib berish kerak? Mahalla raisi va'da berdi. Uzrni faqat qo'shningiz emas, siz ham uzr so'rashingiz kerak aslida. Darrov bitta video bilan kimdir aybdor qilib ko'rsatib qo'yish ham noto'g'ri ekanligini nazarimda hammamiz tushunib yetdik. Imkoniyat berildi, muammoni yechish uchun harakat qilindi. Din vakili, qolaversa huquqshunos muammo yechimini aytishdi. Uni qabul qilishadimi, yo'qmi? Bu endi bizga qorong'i, lekin umid qilamizki, vaziyat yaxshilanadi. Biz harakat qildik. Har qaysi muammo qisqa vaqt ichida hal bo'ladi. Faqatgina shu vaqt oralig'ida insoniyligimizni yo'qotmasligimiz kerak. Biz hali yana ko'rishamiz. O'zingizni ehtiyot qiling. Kamera batareyalari to'liq holda bo'lganda 1 soatgacha yetadi. Amirxon Umarov tok shousini bitta sonini tasvirga olish uchun bunday batareyalardan 2 yoki 3 kerak. Xuddi bugungi siz tomosha qilgan suv talashayotgan qo'shnilar mavzusidagi kabi. Bu son aslida ijtimoiy tarmoqlarda tarqalgandan keyin jamoaning e'tiborini tortgan. Bu videoni ijtimoiy tarmoqlarda ko'rganimizdan keyin zudlik bilan buni olib chiqish kerakligini ijodiy jamoamiz bilan maslahatlashgan holda, muharrirlarimiz bilan maslahatlashgan holda qaror qildik. 10 kun davomida izlanishga sabab bo'lgan muammoga suv olib kirib berish bo'yicha qo'shnilar va'da berishdi. Yechimini beri olishda emas, o'sha ishni amalga oshirishda deb o'ylayman. Eng muhimi o'sha. Yo'q, o'sha berilgan va'dalarni ro'yobga chiqarish. Ana o'shanda men haqiqat bor ekan deb ishonaman. Tasvirga olish ishlarida ijodiy guruh operatorlar jamoasi, ovoz rejissyorlari va ekspertlardan tashqari 60 nafardan iborat bo'lgan tomoshabin ham ishtirok etishadi. Oydin Toirova hamda Manzura Ishqobilova aynan mana shu vazifaga mas'ul. Asosan 18 yoshdan katta bo'lgan odamlar asosan taklif qilinadi. Amirxon Umarov shousini jonli tomosha qilishni istasa, bemalol tashrif buyurishi mumkin. Muammoni hal qilish uchun ikki tarafning ham yordami kerak. Bir tarafdan qo'l cho'zilsa-yu, uni qabul qiluvchi bo'lmasa, oldinga siljish bo'lmaydi. Dedi ekspertlar. Ular rozilik berdi, ariq o'tkazib beraman deb. Mahalla yordam beraman deydi. Lekin murojaatchining bu narsalar hech narsa qoldirmadi. Suv tugul arig'igacha uygacha qazib, arig'ini ham o'zimiz qazib o'tkazib beramiz deyishgandan keyin. Ekspertlar va jamoa a'zolari to'g'ri va'dalar bajarilmagunicha murojaatchilar bilan aloqada bo'lishadi.